Yurtdoshlar, bugun mana Ilorus kanali obunachilar uchun Samarqand viloyat Narpay tumani Mirbozor qo'rg'onida joylashgan Mirbozor chorrahasidan Xatirchi yo'liga ketishda o'ng qo'lda joylashgan Megadon filialidan yemlarni narxini tanishtirib chiqamiz. Qani ketdik. Megadon kepagi toza qo'shimchalarsiz. Buni ijtimoiy tarmoqlardan bizdan kuzatishingiz mumkin, ushbu saytlarga kirib. Kepaklarimizda Megadon kepagi O'zbekiston bo'ylab top 5 tarkibda biri bo'lib sotilmoqda hozirgi kunda. Mochkasi qo'shilmagan, atxoti, zerna atxot boshqa qo'shimchalari qo'shilmagan top toza kepak. Narxi hozirgi kunda Samarqand filialimizda 60 ming so'm. Toshkentdan katta tonna olayotganlarga 56 ming so'mdan, yana ham chegirmalar bor. Qozog'iston bug'doyi Samarqand filialimizda 2700 so'm bo'lib katta tonna oluvchilar uchun 2500 so'mdan taklif qilamiz Toshkent shahridan. Sho'lxamiz 3400 so'm, Samarqand sho'lxasi. Yem mahsulotlarimiz jivoz kunjalasi 4200 so'm, Samarqand sho'lxasi olingan klaster 4500 so'm, oqtosh klaster yemi 5200 so'm. Yana qo'shimcha mahsulotlarimizdan arpa mahsulotimiz bor. Bu Samarqand filialimizda 3000 so'm hozirgi kunda katta tonna oluvchilar. Toshkent shahridan oluvchilar uchun 220 dollar bir tonnasi uchun. Katta tonna oluvchilar uchun cheklanmagan miqdorda yuklarimiz mavjud. Bizda ijtimoiy tarmoqlardan kuzatib va narxlarni bila olishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlardan Megadon o'z deb qidirasiz va bizga obuna bo'lasiz. Batafsilroq narxlari bilan berib boramiz kunlik. Mana aziz yurtdoshlar, yem mahsulotlarini tanishtirib o'tyapmiz. Samarqand viloyati Narpay tumani Mirbozor shaharchasi Xatirchiga ketish yo'lida yonida joylashgan. So'ragan aka-ukalar uchun chetdan kommentariyada yozgan akalar uchun Mirbozor shahardan ham video syomkalar qilyapmiz. Albatta ko'proq olsangiz kelishilgan narxlarda qilib beradi. Telefonda ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa qilish ko'ringizlar. Ilorus kanalidan murojaat qilyapman desangiz, sketga bonuslari bo'ladi. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, like bosib, podchkada bo'lingizlar.